Assalomu alaykum do'stlar. Xabaringiz bo'lsa, Termiz iqtisodiyot va servis universiteti tomonidan talabalar Turkiya davlatiga malaka oshirish uchun yuborildi. Bugun siz sayohat qanday boshlangani va voqealar rivoji bilan qisqacha tanishib chiqishingiz mumkin. Tayyor bo'lsangiz, qani ketdik. Demak, barchasi xuddi shu joydan, ya'ni aeroportdan boshlandi. Yuklarimizni ortib bo'lgach, samolyot osmonga ko'tarildi va ushbu atmosferadan rohatlangan holda parvozni davom ettirdik. Shuningdek, tungi Istanbul go'zalligini tomosha qilib, hash-pash deguncha 5 soat ham o'tib ketdi. Uzoq va charchoqli parvozdan so'ng esa dunyoda kattaligi jihatdan 6-o'rinda turuvchi Istanbul aeroportiga kelib qo'ndik. Bizga biriktirilgan yo'lboshchi talabalarni ro'yxatdan o'tkazgach, firma mashinalarida bizni va yuklarimizni Istanbuldagi mehmonxonalardan biriga olib bordi. Mehmonxona juda zamonaviy va ko'rkam imijga ega ekan. Yo'l charchoqlarini chiqarish maqsadida hamma o'z xonasiga chiqib uxlashni afzal ko'rdi. Va nihoyat Turkiyadagi birinchi tong. Naqadar ajoyib, shunday emasmi? Talabalar mehmonxona oshxonasiga tushib, kaloriyalarga to'la bo'lgan nonushtadan bahramand bo'lib, birinchi kun uchun yaxshigina kuch to'plashdi. Ertalabki nonushtadan so'ng esa manzilimizga, ya'ni bizga hamkor bo'lgan Medipol universitetiga tashrif buyurdik. Ushbu universitet tomonidan biriktirilgan mentorimiz esa oliygoh bilan yaqindan tanishtirib o'tdi. Ushbu o'quv maskanida mavjud imkoniyatlar va sharoitlar bilan yaqindan tanishib, talabalarimiz turli soha mutaxassislari bilan birgalikda suhbat qilishdi. Shuningdek, o'zlari qiziqqan savollarga javob olishdi. Nafaqat aqlni charxlovchi suhbatlar, shu bilan birgalikda Turkiyaning o'zida hamda boshqa ko'plab davlatlarda tajriba orttirgan professorlarning ma'ruzalarini tinglashdi. Ma'ruza yakunlangach, talabalar haqiqiy Yevropa muhitini beruvchi universitetning 300 o'rinli kutubxonasiga tashrif buyurib, o'zlari yoqtirgan hamda qiziqqan kitoblarni tanlab o'qishni boshlashdi. Ko'p o'tmay tushlik vaqti bo'ldi va bir vaqtning o'zida 200 dan ortiq talabalarga xizmat ko'rsatadigan universitet oshxonasiga tushdik. Tushlikdan so'ng biroz sayr zarar qilmaydi. Shunday ekan, Medipol atrofida joylashgan taniqli do'kon hamda kofe barlarga kirib, vaqtimizni yanada maroqli o'tkazishga harakat qildik. Mehmonxonaga qaytish paytida talabalar Turkiya jamoat transportidan foydalanishga qiziqqanligi uchun metroga tushdik va kutish vaqtida ozgina suhbatlashib o'tirdik. Metroda taxminan 30 daqiqalar yo'l yurib, manzilimizga yaqinroq bekatda tushib qolib, mehmonxonaga qarab yo'l oldik. Turkiyaga tashrifimiz davomida bo'ladigan eng quvnoq va qiziqarli hodisalarni ushbu Instagram sahifamizda kuzatib borishingiz mumkin. Xayr, salomat bo'ling.